Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlarining profilaktika inspektorlari, tezkor vakil hamda tergovchi surishtiruvchilarining kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish yuzasidan Sayyor akademiya dasturi bo'yicha Ichki ishlar vazirligi akademiyasi ishchi guruhi tomonidan Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlar bilan sayyor o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Tasdiqlangan o'quv dasturiga asosan Ichki ishlar vazirligi akademiyasi professor o'qituvchilari tomonidan turli mavzular yuzasidan ko'rgazmali taqdimot hamda video darslar yordamida xodimlar bilan seminar trening mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. Joriy yilning 22 may kuni tasdiqlangan o'quv dasturiga asosan Ichki ishlar vazirligi akademiyasi professor o'qituvchilari tomonidan Andijon shahri bo'yicha Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi Andijon, Izboskan, Paxtaobod, Oltinko'l, Baliqchi, Bo'ston hamda Ulug'nor tumanlarining ichki ishlar bo'limlarida xizmat qilayotgan xodimlari uchun turli mavzular yuzasidan ko'rgazmali taqdimot va video darslar yordamida seminar trening mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 14 mart kungi huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan viloyatning barcha shahar tumanlarida huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni munosabati bilan tadbirlar o'tkazilmoqda. Bugungi tadbirlar boshqarma boshlig'ining ko'rsatmasiga asosan shahar tumanlaridagi 53 ta qizil toifaga kirgan mahallalar hududida hamda aholi gavjum joylarda tashkil etilishi haqida yo'riqnomalar o'tkazildi. Keng qamrovli o'tkazilayotgan huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbirlarida sektor rahbarlari, mahalliy hokimliklar, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar, sog'liqni saqlash, ta'lim boshqarmalari, hududiy gaz va elektr ta'minoti korxonalari hamda boshqa mutasaddi idoralardan xodimlar jalb qilinib, ishtirok etmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tashabbusi ostidagi zakovat intellektual o'yinlari qizg'in va murosasiz bahslarga boy kechdi. Tadbir Xo'jaobod, Qo'rg'ontepa va Jalaquduq tumanlarining 3 sektor hududida istiqomat qiluvchi yoshlari uchun bilim va salohiyatini sinovdan o'tkazuvchi maydon vazifasini o'tadi. Yuqori saviyada o'tkazilgan bahs natijalariga ko'ra Xo'jaobod tumanining Nishonbo'yi, Qo'rg'ontepa tumanining Navoiy, Jalaquduq tumanining Dehqonobod mahallalari jamoalari g'oliblikni qo'lga kiritib, diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023 yil 30 martdagi 158 son buyrug'iga asosan Kaspiy Olimpiada o'yinlari musobaqasini o'tkazish orqali eng yaxshi safdor, eng yaxshi serjant, eng yaxshi kichik ofitser hamda eng yaxshi katta ofitser nominatsiyalari bo'yicha g'oliblarni aniqlash belgilangan. Shu munosabat bilan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli buyruqlariga asosan viloyat ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida kasb a'lochisi ko'krak nishoni uchun o'tkazilishi belgilangan sport musobaqalarining viloyat bosqichiga start berildi. Bellashuvlarda ishtirokchilar o'zlarining jismoniy jangovar tayyorgarliklari bilan bir qatorda mohir va chaqqon ekanliklarini ham namoyish etishdi. Jarayonlar avvalida xodimlar Makarov to'pponchasi hamda Kalashnikov avtomatidan o'q otib o'z mergaliklarini sinab ko'rdilar. So'ngra qurollarni to'liqsiz qismlarga ajratish va yig'ish shartida qatnashchilarning tezkorligi baholandi. To'siqlardan tez va mohirona o'tishda har bir xodim bor imkoniyatlarini ishga solib harakat qilishdi. Shundan so'ng 100 metr va 3 km masofaga yugurish bo'yicha jarayonlar bo'lib o'tdi. Shuningdek, sporting qo'l jangi turi bo'yicha mashqlarni bajarish bo'yicha ham musobaqalar o'tkazildi. Unda xodimlar tomonidan jangovar tayyorgarlik bo'yicha o'zini o'zi himoyalash mashqlari ko'rsatib berildi. Bu galgi o'tkazilgan zakovat intellektual o'yinlarda Xonobod shahri, Buloqboshi va Marhamat tumanlarining 3 sektor hududida istiqomat qiluvchi bilimdon yoshlardan tashkil topgan jamoalar o'z bilim va salohiyatlari bilan bahs olib bordilar. Yuqori saviyada o'tkazilgan bahs natijalariga ko'ra Xonobod shahrining Prezident maktabi, Buloqboshi tumanining Turon hamda Marhamat tumanining Everest jamoalari g'oliblikni qo'lga kiritib, diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Mamlakatimizdagi barcha umumta'lim maktablarida so'nggi qo'ng'iroq jaranglab, minglab yoshlarimiz katta hayotga yo'llanmoqda. Shu boisdan ushbu kun maktab bitiruvchilari bilan birga ularning ota-onalari,
ustoz murabbiylar uchun ham unutilmas kundir. So'nggi qo'ng'iroq bu nafaqat maktab ta'limining oxirgi kuni, balki bitiruvchilar uchun jiddiy va muhim qaror qabul qilish vaqtidir. Andijon shahridagi 13-chi umumta'lim maktabida tashkil etilgan tadbirda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Ayubxon Rahmatullayev ham ishtirok etib, prezidentimizning yoshlarga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi. Tadbir davomida ta'lim muassasasida o'zining namunali xulqi va yuqori bilim salohiyati bilan boshqa tengdoshlariga har tomonlama namuna ko'rsatib kelgan bir guruh bitiruvchi yoshlarning turli tanlov va musobaqalarda erishgan yutuqlari alohida e'tirof etilib, ularga tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.